Diqqat! Plastik karta ishlatuvchilar uchun muhim yangilik. Endilikda agar siz 10 million so'mdan ortiq pul o'tkazma qabul qilsangiz yoki pul yuborsangiz, ushbu operatsiya bank tomonidan qo'shimcha tekshiruvdan o'tkaziladi. Bu yangi tartib noqonuniy pul aylanishi, firibgarlik va moliyaviy xavfsizlikni ta'minlash uchun maqsadida joriy etilgan. Ya'ni, katta miqdordagi pul o'tkazmalarida sizdan qo'shimcha ma'lumot yoki tasdiqlash uchun talab qilinishi mumkin. Bu esa oddiy foydalanuvchilarni himoya qilish uchun qilinmoqda. Shuning uchun, katta summa pul o'tkazayotganingizda ma'lumotlaringiz to'g'ri va aniq bo'lishi kerak va shunga e'tibor bering. Agar bu yangilik siz uchun foydali bo'lsa, videoga like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videoni do'stlaringizga ham yuborib qo'ying.